Аудиокитоп. Василий Шукшин, рус адибы, мод кылды. Агафья Журавлёваныкыга оғлы Константин Иванович келді. Хатыны ва қызы билан онасыдан хабар алып, хардық чықарып кетишмоқчы. Новая қышлағы үнче узақ болмаса да, Константин Иванович таксиде келді. Buning ustiga butun oila a'zolari mashina yukxonasidan ancha chemadan tashidilar. Darhol butun qishloqqa Agafyanikiga oilasi bilan o'rtancha o'g'li Kostya kelibdi. U badavlat, olim degan gap yoyildi. Kechga borib, hammasini batafsil bilib olishdi. U fan nomzodi. Xotini ham, qizi esa o'quvchi ekan. Agafyaga elektr samovar, guldor xalat va yog'och qoshiq olib kelishibdi. Qishloq chollari Gleb Kapustin eshigi oldida to'planishdi. Ular Glebni kutardilar. Chollar nega Glebnikiga to'planishgani va uni kutishgani aniq bo'lishi uchun Gleb Kapustin haqida ma'lumot berish lozim. Gleb Kapustin durdoq labli, malla moy, ancha bilimdon, pismiq chol. Novoy qishlog'i u qadar yirik bo'lmasa-da, bu yerdan ko'pgina taniqli kishilar chiqqan. Bitta polkovnik, ikkita uchuvchi, shifokor, muxbir. Mana endi Juravlyov nomzod. Taniqli kishilar aylanib, hordiq chiqarib ketgani qishloqqa kelishganda, ularning oldiga ham qishloqlari yig'ilib, qiziqarli hikoyalardan eshitardilar. Agar qishloqdoshlari so'rab qolishsa, ular o'zlari haqida so'zlab berishardi. Gleb Kapustin bir gal obro'li mehmonni mot qilib qo'ygan edi. Bundan ko'pchilik norozi bo'lgan. Ayrimlar esa, xususan chollar Gleb Kapustin mashhur mehmonni mot qilishini intiqib kutgan edilar. Glebni kutishga toqatlari bo'lmay, uning huzuriga borishdi. So'ngra birgalikda mehmonning oldiga ketishdi. Xuddi spektaklga borishayotgandek ko'rinadi. Gleb o'tgan yili qishloqqa kelgan bashang kiyimli, qaddirraso polkovnikni gangitib qo'ygan edi. 1812-yil urushi haqida suhbatlashgandilar. Moskvaga kim o't qo'yganini polkovnik bilmasligi o'shanda oshkor bo'ldi. Aslida qanaqadir graf ekanligini biladi, ammo familiyasini yanglishtirdi. Rasputin dedi. Gleb Kapustin kalxatdik havolanib, polkovnik ustidan kinoyali kuldi va qayirib tashladi. O'shanda hamma hayajonlanib ketdi. Polkovnik so'kinib qo'ydi. O't qo'ygan grafning familiyasini aniqlash uchun muallimaning uyiga chopdilar. Gleb Kapustin qizarib ketgan, hal qiluvchi daqiqalarni betoqatlik bilan kutib o'tirar va tinchlaning, tinchlaning, o'rtoq polkovnik. Axir biz filida emasmiz-ku, to'g'rimi? Deb takrorlardi. Gleb g'olib bo'lib chiqdi. Polkovnik o'zining boshiga mushtlay ketdi va esankirab qoldi. U juda ezildi. Shundan keyin Gleb uzoq vaqtgacha qishloq ahlining og'zidan tushmadi. Uning "Tinchlaning, tinchlaning o'rtoq polkovnik. Axir biz filida emasmiz-ku" deb takrorlashini eslab yurdilar. Juda hayron qolishdi Glebga. Keksalar nima uchun bunday deganini qiziqsinib so'rashdi. Gleb miyig'ida kuldi. So'ngra o'jar ko'zlarini donishmandlarcha qisib qo'ydi. Qishloqdan chiqqan hamma mashhur kishilarning onasi Glebni xush ko'rmaydilar. Xavfsirab turishadi undan. Mana endi nomzod Juravlyov keldi. Gleb ishdan kelib yuvindi. Kiyimini almashtirdi. Ovqatlanmadi. U yog'och kesadigan joyda ishlardi.
eshik tagida turgan chollarning oldiga chiqdi. Chekishdi. Biroz u bu narsa haqida gaplashdilar. Ammo Jurevlyov to'g'risida atay gap ochmadilar. Gleb Agafya Jurevlyovaning yog'och uyi tomonga bir ikki qarab qo'ydi. Agafya kampirnikiga mehmon kelibdimi? Deb so'radi. Fan nomzodlari. Nomzodlar? Hayratlandi Gleb. Oo, ehtiyot bo'lib gaplashish kerak ekan. Ularga bas kelish jo'n ishi emas. Chollar kulishdi. Lekin kimdir bas kela olmaydi desa, kimdir bas kelishi ham mumkin, deyardi. Ular sabrsizlik bilan Glebga qarashdi. Qani, ketdik. Ko'raylikchi fan nomzodlarini, dedi kamtarlik bilan Gleb. Yo'lga tushdilar. Gleb biroz ilgariroqda. Qolganlar bamayli xotir, qo'llarini cho'ntagiga solgancha, hozir ikkita nomzod o'tirgan Agafya kampirning yog'och uyidan ko'z uzmay borishardi. Chollar go'yo Glebni oldilariga solib borayotgandek ko'rinardi. Xatarli yo'lda qandaydir bezori, uchar yigit paydo bo'lgani sezilsa, tajribali polvonni mana shunday boshlab borishadi. Yo'lda ko'p gaplashmadilar. Qaysi sohadan fan nomzodi ekan? So'radi Gleb. Qanaqa mutaxassislik bo'yichami? Kim biladi deysan? Nomzodlar deb menga xotinim aytdi. Eri ham, xotini ham nomzod emish. Texnika fanlari nomzodlari bor. Umumiy ta'lim bo'yicha bor. Ular asosan tripologiya bilan shug'ullanishadi, o'qitirdi Gleb. Kostya umuman matematikani yaxshi bilardi. Kostya bilan bir maktabda o'qiganlardan kimdir esladi. A'lochi edi. Gleb Kapustin asli qo'shni qishloqdan edi. Shu sabab bu yerlik mashhur kishilarni yaxshi tanimasdi. Ko'ramiz, ko'ramiz. Mujmal gapirdi Gleb. Hozir nomzodlar bemaza qovunning urug'idek ko'payib ketgan. Taksida kelishibdi. Axir obro'yini saqlash kerak-da, jilmaydi Gleb. MTRK audio kitoblar. Nomzod Konstantin Ivanovich mehmonlarni quvnoqlik bilan kutib oldi. Stolni yasatishni buyurdi. Mehmonlar Agafya kampir stolga noz-ne'matlar qo'yguncha odob yuzasidan kutib turishdi. Nomzod bilan suhbatlashdilar. Bolalikda birga o'tkazgan damlarini eslashdi. Eh, bolalik, bolalik, dedi fan nomzodi. Qani, stolga marhamat do'stlar. Hamma stol atrofiga o'tirdi. Gleb Kapustin ham cho'kdi. Ammo sakrashga hozirlik ko'rayotgan sportchidek yengil o'tirgani sezilib turardi. U kulimsirab o'tirar. Bolalik haqidagi gaplarni ma'qullar. Ko'zlari esa nomzodni kuzatardi. Suhbat g'oyat do'stona davom etdi. Ular go'yo Gleb Kapustinni unutishgan edi. Shu topda u nomzodga dab durustdan gap tashladi. Qaysi sohada o'zingizni ko'rsatyapsiz? So'radi u. Qayerda ishlaysan, deyapsizmi? Tushunmadi nomzod. Ha. Filfakda. Falsafada? Unchalik emas, umuman shunaqa desa ham bo'laveradi. Zarur narsa. Glebga keragi ham xuddi shu falsafa edi. U jonlanib ketdi. Xo'sh, birlamchilik masalasi qanday? Qanaqa birlamchilik? Yana tushunmadi nomzod. Glebga diqqat bilan razm soldi. Boshqalar ham Glebga qarashdi. Materiya va ongning birlamchiligini aytayapman. Gleb gap tashlab qo'ydi. Bu gapning qanday davom etishini u hushyorlik bilan kuzatib turardi. Nomzod uni ilib ketdi. Har doimgidek, dedi u tabassum bilan. Materiya birlamchi. Ongchi? Ong esa keyin. Nima edi?
Bu minimumga kiradimi? Gilib ham jilmaydi. Siz kechiring-ku, biz bu yerda ijtimoiy markazdan uzoqdamiz. Gaplashgimiz keladi, lekin istagan paytda oldiga chopib boradigan bilimdon kishi yo'q-da. Hozir falsafa vasinsizlik tushunchasini qanday aniqlayapti? Hamishagiday aniqlayapti. Nega endi hozirni so'raysiz? Uning ko'rinishi yaqinda ochildi-ku. Gleb nomzodning ko'ziga tik qarab kuldi. Shuning uchun so'rayapman-da. Natur falsafa, aytaylik, buni shunday hal qiladi. Strategik falsafa mutlaqo boshqacha. Umuman strategik falsafaning o'zi yo'q. Hayajonlanib ketdi nomzod. Siz umuman nima to'g'risida so'rayapsiz? To'g'ri, lekin tabiat dialektikasi bor. Va mayli xotir, hammaga eshittirib davom etdi Gleb. Tabiatni esa falsafa aniqlaydi. Tabiat unsurlaridan biri timsolida vaznsizlik aniq bo'ldi yaqinda. Shuning uchun so'rayapman. O'zini yo'qotish hollari faylasuflar orasida ham uchrab turadimi? Nomzod miriqib kuldi. Ammo bir kuldi-yu, o'zida ojizlik sezdi. Xotinini chaqirdi. Valya, bu yoqqa kel. Bu yerda g'alati suhbat bo'layapti. Valya stolga yaqin keldi. Ammo nomzod Konstantin Ivanovich hali ham ojizlik, o'ng'aysizlik sezardi. Chunki chollar bu savolga qanday javob berarkan deb unga termilib turishardi. Keling, yaxshisi jiddiy ohangda gapirdi nomzod. Nima haqda gaplashishimizni kelishib olaylik. Yaxshi. Ikkinchi savol. Shimolning ayrim tumanlaridagi shamanlik muammosiga shaxsan siz qanday munosabatdasiz? Nomzodlar kulib yuborishdi. Gleb Kapustin ham jilmaydi. Nomzodlarning kulib bo'lishini esa sabr bilan kutdi. Bunaqa muammo yo'q deb turib olish mumkin albatta. Men ham jonim bilan sizlarga qo'shilib kulaman. Gleb yana oliy janoblik, samimiylik bilan kuldi. Ayniqsa nomzodning xotiniga qarab kuldi. Barvoqi, u ham nomzod. Biroq bu bilan mazkur muammo yo'qolib qolmaydi-ku, to'g'rimi? Siz bularni jiddiy so'rayapsizmi? So'radi Valya. Sizning ruxsatingiz bilan. Gleb Kapustin o'rnidan sal turdi va o'zini jiddiy tutgan holda nomzod xotinga ta'zim qildi. U qizarib ketdi. Savol albatta u qadar muhim emas, ammo bizning o'quvimiz nuqtai nazari bo'yicha uni bilish qiziqarli. Qanaqa savol o'zi? Hayqirdi nomzod. Shamanlik muammosiga sening munosabating? Valya yana beixtiyor kulib yubordi. Ammo birdan tushunib qoldi-yu, Glebga dedi. Kechiring, iltimos. Hechqisi yo'q, dedi Gleb. Tushunaman, ehtimol men boshqa mutaxassislik bo'yicha savol bergandirman. Bunaqa muammo yo'q, axir. Yana qichqirib yubordi nomzod. U bekor bunday qildi. Bunaqa qichqirish yaxshi emas. Endi Gleb beixtiyor kulib yubordi, so'ngra dedi. Albatta, yo'qqa yo'q-da. Chollar nomzodga nazar solishdi. Muammo yo'q, bularchi? Gleb qo'li bilan g'alati, tushunib bo'lmaydigan qilib nimalarnidir ko'rsatdi. Raqsga tushyapti. Shiqildoqchalardek ovoz chiqaryapti. Shundaymi? Ammo istasam, Gleb qaytardi. Istasam, ular go'yo yo'qdek. To'g'rimi? Chunki axir yaxshi, yana bitta savol. Siz nima deysiz? Oy ham aql idrokli qo'lning ishimi? Nomzod miq etmay Glebga termilib turardi. Gleb davom etdi. Olimlarning faraz qilishicha, oy sun'iy orbita ustida turarmish. Uning ichida aqlli mavjudot yashaydi degan taxminlar ham bor. Xo'sh, so'radi nomzod. Nima bo'pti? Tabiiy trayektoriya bo'yicha sizning qarashingiz qanday? Umuman, barcha kosmik fanlar qayerga sarf qilinishi mumkin? Chollar diqqat bilan Glebni tinglashardi. Insoniyat kosmos bo'yicha bizning eng yaqin qo'shnimiz,
oyga tez-tez borib turadi deb faraz qilaylik. Xuddi shunday. Aytish mumkinki, ajoyib kunlarning birida u yerdagi aqlli mavjudot chidab tura olmay bizga peshvoz chiqadi. Shunda bir-birimizning gapimizga tushuna olmaymizmi? Bunga tayyormizmi? Kimdan so'rayapsiz? Sizlardan, donishmandlardan. Siz-chi, tayyormisiz? Bizlar bilimdon emasmiz. Maoshimiz ham u qadar emas. Bordi-yu, sizlar uchun bu qiziqarli bo'lsa, biz qishloqlar qaysi yo'nalish bo'yicha o'ylashimizni aytib berishimiz mumkin? Aytaylik, oyning ustki qatlamidan aqlli mavjudot chiqib keldi. Nima qilishni buyurasiz? It bo'lib xurishnimi? Xo'roz bo'lib qichqirishnimi? Chollar kulib yubordilar. O'zaro pichirlashdilar. Keyin yana diqqat bilan Glebga tikildilar. MTRK audio kitoblar. Biroq shunga qaramay, biz bir-birimizni tushunishimiz kerak, to'g'rimi? Nima dedingiz? Gleb javob kutgandek jim qoldi. O'tirganlarga bir-bir razm soldi. Masalan, men qumda bizning quyosh sistemamizning sxemasini chizish va unga mening yerdan ekanligimni ko'rsatishni taklif qilaman. Skafandra bo'lishimga qaramay, menda ham bosh bor. Men ham aqlli mavjudotman. Buni tasdiqlash uchun sxemada u qayerdan ekanligini ko'rsatish mumkin. Oyni ko'rsatish kerak, so'ngra uni. Mantiq bormi? Shunday qilib aniq bo'ladiki, biz qo'shnilarimiz. Bundan boshqacha bo'lishi mumkin emas. Undan keyin men hozirgi bosqichdagi holatga yetkunimga qadar qanaqa yo'l bilan rivojlanganimni, o'sganimni tushuntirib berish talab qilinadi. Xo'sh-xo'sh, nomzod joyida qimirlab qo'ydi va xotiniga ma'noli qaradi. Juda ham qiziq-ku, qanaqa yo'l bilan? Uning bu harakati ham behuda edi, chunki uning ma'noli boqishi to'sib qo'yilgandi. Gleb yuksakka parvoz qilgan edi. O'sha yerdan, o'sha balandlikdan turib nomzodga zarba bergandi. Qishloqning mashhur kishilari bilan bo'lgan har bir suhbatda shunday holat. Glebning yuqoriga ko'tarilish sodir bo'lardi. U ehtimol mana shu quvonchli holatni kutgandir. Chunki bu yog'i o'z-o'zidan xamirdan qil sug'urganday davom etaveradi. Birga kulishgani xotiningizni ham chaqirmaysizmi? So'radi Gleb. U xotirjam gapirdi, ammo uning ichi balki titrab ketgandir. Yaxshi ish, faqat avvalo biz loqal gazeta o'qishni o'rganishimiz mumkin bo'lar. A? Nima dedingiz? Nomzodlar uchun bu ham ortiqcha emas deyishadi. Eshitsangizchi? Biz eshitib bo'ldik. Qanoat hosil qildik desak ham bo'laveradi. Shuning uchun janob Fan nomzodi, sizga tanbih berishimga ruxsat eting. Nomzodlik bir marta sotib olinadigan kiyim emas. Biroq, hatto kiyim ham vaqti-vaqtida tozalab turiladi. Nomzodlik esa, kelishganimiz bo'yicha kiyim emas. Shunday bo'lgach, saqlash, himoya qilish kerak. Gleb ohista, ammo shiddat bilan nafas olmay gapirardi. Nomzod unga qaray olmas, yuz ichidamasdi. U o'zini yo'qotib qo'ygandi. Goh xotiniga, goh Glebga, goh chollarga termilardi. Chollar esa unga qaramaslikka harakat qilardi. Uyiga taksida kelish, mashina yukxonasidan 5 talab chamadon tushirish bilan bizlarni hayratda qoldirish mumkin. Ammo siz unutmangki, informatsiya oqimi hozir hamma joyga bir xilda yetib bormoqda. Men shuni aytmoqchimanki, bu yerda aks holat hayron qoldirishi mumkin. Shunaqasi ham bo'ladi.
ایمانم کامل کی بو یرنی نامزادلر اوز کزلر بلن کرمگنلر اولرنی نامزادلرنی پروفیسرلرنی پالکونیکلرنی ایسه بو یرلیکلر کرشگن اولر حقیده یخش تاثرات قالدرشگن کنگلر ده چونکی بو یرنی آدملر جده هم ساده منه سیزگه میلین مسلحتم ارتاق فن نامزاده تیستیز یرگه تشب دورین خدا حق همه اقلی نرسنین باشلنش زمیندن او قدر خطرلی همیم از یقل سنگیز هم قطق باتمیده بونو عروانو قروق آب قاچش دیلده دیده نامزاد نمه بلا زنجرنو ازب قاچ کن بسن نمه گبوز آخر بلمیمن شاشلنچ اونین گپنو بولده گلیب بلمیمن بو نمه دیب اتلشنه من قماخته بولمگم من زنجردن چکب قاچگنم هم یوق نمه کرک بوناقه گپلر بو یردگیلرنین بران تس هم گلیب چاللرگه یزلنده اترب چکمگم تشمیده سیزنین خاطن انگیز ایسا کوزنه غلط قلده اویاغده قز انگیز ایشتیبده ایشتده و مسکواده کم گدر بوچ که غلدرده ده بو احتمال جرگوندر لیکن آخری یخش بولمیده ارتاق نامزاد همه واسیتالر هم یخشیم از سیز نیشان تر بیده من واسیتالرنین همه از هم معقول بوله ویرمیده سیز اوز انگیز نامزادلیک مین امومونه تابشرگن انگیزده پروفیسر اچون بوچ که غلدرد مگن سیز کو تغرومه گلیب ارندن ترده اوز استنگیزگی کورپه هم یاپال مگن سیز چونکی پروفیسرلر رو خرمت قلش گرک تقدیرینگیز اولرنین قولو ده بزنلرنین قولمزدن هیچ نرسه کلمیده شندهیمه؟ بیکارگم بیرده بس هم آزگی نه دانشمند لشیبمز گزیتالر هم اوقیمز گاخده کتابلر تدکلب قالمز حتی تیلیزر هم کورمز تصور قلشینگیز ممکن که بس کویندن 13 stol qahvaxonasidan qattiq hayajonga tushmaymiz. Nima uchun deb so'raysizmi? Chunki u yerda faqat o'ziga ishonish, mag'rurlanish bor. To'g'ri, hamma narsani gapirishi, hal qilishi mumkin. Buning uchun hech narsa deya olmaysan albatta. Biroq u yerdagilarning hammasi daho degan tasavvur bermaslik kerakda. Kimdir tushunadi. Kamtarroq bo'lmoq lozim. غرد سفسته باز تخمچه دیده نامزاد خاطنگه قرب برچه اغواگرلگنی اوزگه تاپالمده اینگیز بطن عمرم دوامده براونین استودن برانت نه غیبت نه انانیم خط یازگم من گلیب چاللرگه قرده اولر گلیبنین بو گپ توغری ایکرنه بلیشارده ینگلشتینگیز ارتاق فن نامزاده نمگه جان کیدریاد گنمنه تشنطوری بیرشمنه استیسیزمه؟ مرخانات تشنطورین؟ برونگه چیرتب قویشنه یخش کورمان دماغنگیزنه کپایم کتاری بیبارمین میاردن آشب کتمسن کمتر بولش یخشه عزیز دوستلر بزنین نا کمتر لگمزنه نمده کردینگیز ولی اوزنه تطالمده قچان دماغ دارلیک قلدیک یالغز قالگنینگیزده یخشلب بر اویلب کورین اویلسنگیز تشنب یتسیز انگلب آلسیز گلیب نامزادلرگه قندیدر اچینگن نما قرده اصل سوزنی 100 مرتا تکرارلش ممکن لیکن بو بلن آغز چچمیده کو بونی تشنش اچون نامزادلیک مینومومی تابشرش شرط ایماز دارمه؟ هر بر مقاله ده خلق دیب 100 مرتا یازش ممکن براق بو بلن مقالگه ایلم قوشلمیده بایمیده شنین اچون منشو حقیقی خلق آلدگه کلشتان آلدن اوزلرینگزن سل چاغلب آلینگلر تیارلنب آلسزلرمه بولمسه اوزل بولب قالش هیچ گپمس خیر تطلنی یخشود گزینگلر خلق آرسده گلیب کلومس رب قویده و شاشلمی کلبدن چکب گتده مشهور کشلرنین آلددن او هر دایم اوزی یال خس کترده MTRK اودیو کتابلر
Nomzodlar huzuridan tarqalayotgan chollarning gaplarini u eshitmadi. Rosa bopladi u. Bilimdon yaramas. Oy haqida bunaqa narsalarni qayerdan biladi? Yomon ezdi. Yey, qayoqdan bila qoldi ekan, ha? Chollar hayrat va ajablanish bilan boshlarini irg'ab qo'yishdi. Bilimdod, shayton. Bechora Konstantin Ivanovichning rosa pustagini qoqdi, ha? Xuddi yosh boladik savaladi-ya. Anavi bo'lsa, valiyachi, loqal og'zini ham ocha olmadi-ya. Nima ham derding? Hech narsa deya olmaysan. Kostya gapirmoqchi bo'ldi, albatta. U bo'lsa, bitta so'ziga 5 ta javob beradi. Nima ham qilarding? Bilimdonda hayvon. Chollarning ovozida hatto fan nomzodlariga achinish, rahim shafqat ohangi sezilardi. Gleb o'sha kapustinda oldingiday hammani hayron qoldirdi, ajablantirdi. Qoyil qildi hatto. Loqal andisha ham qilmadi bugun. Yo'q, andisha yo'q edi. Gleb cho'rtkesar, qahri qattiq. Bunday odamlarni hali hech kim hech qayerda hech qachon yaxshi ko'rmagan. Ertaga Gleb Kapustin ishga kelishi bilan darvoqa u talmov siraydi. Artistlik qiladi. Chollardan so'raydi. Xush, nomzodlarning ahvoli qalay? O'zicha kulib qo'yadi. Uni sen qattiq ezding, mot qilding, deyishadi Glebga. Hech qisi yo'q. Ochiq ko'ngillik bilan ta'kidlaydi Gleb. Buning foydasi bor. Qo'yaver, bekor qolganida bir o'ylab ko'rsin. Bo'lmasa, o'ziga haddan ziyod bino qo'yib yuboradi. Hikoyani Abdug'ani Ro'ziyev o'qidi. Tinglang va yaqinlaringizga ulashing.